Yoshlarning vatanga sadoqat, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan chora-tadbirlar samaradorligini oshirish maqsadida joriy yilning aprel-iyun oylarida viloyat miqyosida viloyat, sektor, tuman, viloyat bosqichlarida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yoshlar festivallari, forumlar, tanlov va musobaqalar tashkil qilindi. Yosh kitobxon oila ko'rik tanlovi va Zukko kitobxon intellektual o'yinlari ham ana shular jumlasidan. Navbatdagi lavhamiz ushbu tanlovlarning viloyat bosqichidan tayyorlangan. Viloyat yoshlar markazida 5 tashabbus olimpiadasi doirasida tashkil qilingan yosh kitobxon oila tanlovining viloyat bosqichiga tuman va shaharlardan jami 16 ta oilaviy jamoa qatnashdi. Tezkor savol-javob shartida jamoalar bor bilim va mahoratlarini ishga solib, hakamlar tomonidan berilgan savollarga tezkorlik va aniqlikda javob berishgan bo'lsa, badiiy asar bilimdoni shartida yosh oilalarning naqadar kitobxon ekanliklari yana bir bor sinovdan o'tkazildi. Qayumovlar oilasi vakillari ham kitobga qiziqishlari baland ekanligi, anana va qadriyatlarning shakllanishi va saqlanib qolinishida kitobxonlikning o'rni beqiyosligini ta'kidlab o'tdi. Dastlab mahallada, keyinchalik sektor bosqichida, keyin bulung'ur tuman bosqichida, hozir esa viloyat bosqichida yaxshi natija qayd etib kelyapmiz. Bu esa juda ham yaxshi. Yildan yilga ko'tarilib boryapti bolalarni ham yosh oilalarni kitobxonlikka qiziqtirish. Bun bilan olishimiz mumkin Fitratning oila yoki Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning Baxtiyor oila asarini olishimiz mumkin. Bular hozirgi kunda ajrashishlar sonini keskin oshib ketganligini, buni kamaytirishda asosiy katta g'oyalarni ilgari surganligi, ozgina kichik sabablar orqali ham yosh oilalar ajralib ketishlar soni ko'payib ketganligini buni oldini olish uchun kitobxonlikni ta'rif qilish juda ham katta natija beryapti. Qisqa bo'ladigan bo'lsa, 4 tilib o'qigan vaqtlarimiz ham bo'ldi, lekin agar ko'proq masalan Shuhratning Oltin Zangnamas romanlarini esa bir haftalab o'qidik. O'qib bo'lganimizdan keyin albatta xo'janim ikkalamiz bir-birimizga savol beramiz, bir-birimiz bilan bir-bir joyimizni to'ldiramiz. Shunday qilib, hamma kitoblarni o'qib chiqdik. Tanlov yakuniga ko'ra faxrli birinchi o'rinni jami 105.7 ball bilan Narpay tuman Yangiariq mahallasining Omonqulovlar oilasi qo'lga kiritdi. G'oliblar va faol ishtirok etgan oila vakillari rag'batlantirildi. Xuddi shuningdek, yoshlarning kitob o'qishga bo'lgan qiziqishini oshirish hamda o'zbek va jahon adabiyotining sara asarlariga mehr uyg'otish maqsadida tashkil qilingan Zukko kitobxon intellektual o'yini ham ko'plab yoshlarni o'z atrofida birlashtirdi. Uning viloyat bosqichida shahar va tumanlardan 16 ta jamoa qatnashdi. Zukko kitobxon ko'rik tanlovining viloyat bosqichida biz ishtirok etyapmiz. Mana shu tuman bosqichlarida ham, sektor bosqichlarida ham o'yin shiddatkorligi bilan, raqib jamoalarning o'zining kuchliligi bilan juda qizg'in bahslar yordamida o'tdi. Nasib bo'lsa mana shu Urgut jamoasi ham biz o'sha jamoadan qatnashib viloyat bosqichiga chiqdik. Bu yerda ham xos har bir jamoa o'zining tumani nomidan kuchli qatnashmoqda. O'yinlar qizg'in, adolatli tarzda o'tmoqda. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa biz ham jamoamizni respublikaga bosqichiga olib chiqishga harakat qilyapmiz. O'yin juda ham qizg'in tarzda ketyapti. Bu yerda 16 ta jamoa bor. 16 jamoa ichida albatta kuchlilar ham juda ham ko'p ekan. Biz ham o'zimizga qator o'sha o'quvchilar bilan bellashyapmiz. Endi nasib bo'lsa, birinchi o'rinni olishga harakat qilamiz. Yakuniy natijalarga ko'ra Kattaqo'rg'on tumani yoshlari 1-chi, Payariq tumani 2-chi va Paxtachi tumanlari yoshlardan iborat jamoa vakillari 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Barcha jamoalar tashkilotchilar tomonidan rag'batlantirildi.